Ha, mana bularni stadionga olib keldim. Men tepaga uchiraman degandim-da. Ha, zerikib ketishgan bo'lsa, kechgacha uyda yotib, bugun hammangni выходной ekan sizlarda, sizlarni qiynamasin deb turib olib, to'polon qilib, uxlatmay, tinchlik bermasin deb turib, bunaqa qildim. Oh. Oh. Aha, katta bo'ladi-da shunaqa. Endi sen tep. Uzoqroqdan tep. Bu uzoqroqdan tep, uzoqroqdan. Mana, mana dada, mana ekan Abdullo. Abdullo, mana yerga to'xta, mana yerga. Mana 11 dan tep. Endi qattiq tepasan. Ha, kuching yetmadi. Abdulhamid, sen tepchi? Akam tepolmaydi. Qani tepchi? E, qiyshiq. Amakilaringga o'xshab qiyshiq tepding sen. Boshqa tildan tepingni. Abdulhamid tepchi? Ha. Da, da. E, lata. Qattiqroq tepmaysanmi? E, Maqsim. Qattiq udar tepdi, joning bormi? Voy!